nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man sawwara suratan fi dunya kulli fa an yunfakha fihi fiha binafikh." kimki mana shu dunyoda qaysi bir suratni tasvir qilgan bo'lsa ana shu tasvir qilgan narsasiga qiyomatda ruh kirgizishlikka majburlanadi ya'ni tiriltirgin deyiladi boshqa bir rivoyatda ahyu ma <inaudible pronunciation> <necessary> qani yaratgan narsanglarni tiriltiringlarchi deb majburlanadi u odamya'ni u yaat unga ruh kirgiz olmaydi demak kirgizolmas ekan u azoblanaveradi allohu alam uni azoblanishligi qancha vaqtga cho'zilishligi mumkin